Assalomu alaykum aziz bekajonlar. Bugun sizlar bilan biza mazali paxlava tayyorlaymiz birgalikda. Bu paxlavani albatta tayyorlab ko'ring siz ham. Juda ham mazali, yumshoq, ta'mlari og'izda qoladigan bo'lib chiqadi. Eng asosiysi eng oson retsept bo'yicha tayyorlaymiz. Eng avval 3 ta tuxumni sarig'ini qo'shib yuboramiz. 4-sini ustiga surtishimizga olib qo'yamiz. 250 gram shakar solib mikserda aralashtiramiz. Sariq holga kelguncha, mana sariq holga keltirib oldik. Ana endi 250 gram qatiq yoki smetanadan foydalanishingiz mumkin. Men qatiqdan foydalandim. Yarim osh qoshiq iste'mol sodasini qatiqqa qo'shib, yaxshilab aralashtirib, boyagi tayyorlagan massamizga qo'shib yuboramiz va mikserda aralashtirishni davom ettiramiz. Mana ko'pirtirib ham oldik. Ana endi 250 gram yog' qo'shib yuboramiz. Sariq yog'ni eritib qo'shsa ham mazali, yumshoq bo'lib chiqadi. Ana endi oz-ozdan un solib, xamir holga kelguncha qoshiqda aralashtirib turamiz, cho'p qoshiqda. Xamir holga kelib boshlagandan keyin oz-ozdan un solib, qo'l bilan ishlov beramiz. Mana xamir holga kelay deb qoldi. Qo'lga yopishmaydigan xamir tayyorlashimiz kerak. Ana endi oz-ozdan un solamizda qo'l bilan xamir tayyorlashda davom ettiramiz. Xamirimiz juda ham qattiq bo'lib ketmasligi kerak, qotib chiqadi. Mana xamirimizni ham tayyorlab oldik. Buni yarim soatga xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. Xolodilnikka qo'yib qo'yganimizdan so'ng mana oldik. Endi 3 bo'lakka bo'lib, zuvalachalarga bo'lib tayyorlab olamiz. Mana xamirimiz qo'lga yopishmaydigan bo'lgan. Ko'rib turgan bo'lsanglar, mana 3 ta zuvalachalarga bo'lib qo'ydik. Ana endi bularni ozdan tindirganimizcha biz ichiga zavarnoy krem tayyorlab olamiz. Buning uchun bizga 250 gram mayiz kerak bo'ladi. Mayizlarimiz ham juda ham katta bo'lmasligi uchun 2 ga bo'lib olamiz hamma mayizlarimizni. Mana mayizlarimizni bo'lib oldik. Ana endi yong'og'imizni ham maydalab olamiz. Yong'oqlarimizni ozrog'ini ustiga terish uchun olib qo'yamiz. Juda ham katta bo'lib ketmasligi kerak yong'oqlar ham. Mana maydalab oldik yong'og'imizni ham. Ana endi boya olib qo'ygan 4 ta tuxumimizni oqini ko'pirtirib olamiz. Mana ko'pik holga kelgandan keyin oz-ozdan shakar solamiz. 230 ko'p shakar solsak juda ham shirin bo'lib ketishi mumkin. Mayiz bilan yong'og'imizni qo'shib yuboramiz keyin. Ana endi mana xamirimizni tayyorlab olamiz listga yoyib. Mana listimizga yoyib olyapmiz, qizigan listga. Juda ham qalin ham bo'lib ketmasin, pishmay qolishi mumkin. Boyagi tayyorlagan kremimizni yarimini solib, hamma joylariga yoyib, bir xil qilib tekislab olamiz. Va ikkinchi xamirimizni ustiga yopamiz, shunaqa yupqa qilib yoyib, qolgan yarimini ham solib, uchinchisini ham eng ustiga yopib, mana bunaqa qilib pichoq bilan bo'lib chiqamiz. Juda ham tagigacha bo'lib yormanglar, ustidan oz-ozgina bo'lsanglar, pishishi yaxshi bo'lib pishadi. Keyin ustiga yong'oq terib chiqamiz. Buni albatta tayyorlab ko'ringlar. O'zi ko'p masalliq ketmaydi, kam xarj bo'ladi, ham juda ham mazali bo'ladi. Dasturxonga qo'yishga ham juda ham ajoyib narsa bo'lib chiqadi. Mana pishdi. Pishgandan keyin yaxshilab qizartirib olgandan keyin ustiga bitta tuxumni surtib, keyin duxovkaga qo'yinglar. Pishib chiqqandan keyin ustiga
qiyom sursanglar yaltirab juda ham ajoyib bo'lib chiqadi. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'ling. Biz bilan birga bo'lib videolarni kuzatib boring. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz.